Navbatdagi manzilimiz Toshkent shahri Chilonzor tumanidagi Katta Xirmontepa mahallasi bo'ldi. Bu yerda hech qanday ruxsatnomasiz, belgilanmagan joyda mashina yuvib, oqova suvdan noo'rin foydalangan holda atrof muhitni ekologik holatiga zarar yetkazayotgan fuqarolarni uchratdik. Ko'rib turganingizdek, foydalanilgan chiqindi suvlari ariqlarga oqizilmoqda. Aslida bu xizmat turida ishlatilgan suvni chetlari beton bilan qoplangan chuqurlarga tushirish va ikkinchisi orqali filtrlab, o'sha suvni yana ishlatish talab etiladi. Shu boisdan ham ushbu tumanning ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish inspektori bilan hamkorlikda mana bunday o'zboshimchalik bilan ko'cha yuzini avtomobil yuvish shoxobchasiga aylantirib olgan shaxslarga tegishli tartibda ogohlantirishlar berildi. Bahodir aka, bu yerda mashina yuvdirish noqonuniyligini bilmaysizmi? Yo'q. Shahar obodonlanish qoidalarini buzyapsiz, toza oqova suvdan noto'g'ri foydalanish bo'yicha 72-modda bo'yicha. Oki, siz mashinangizni qo'yib to'xtatib turibsizmi? Xabaringiz yo'qmi? Siz GAIdan bilasiz, mana ostanovkadan o'tib to'xtatib turish mumkin emas. Bitta misol sizga. Ne bitta moyka qildiribsiz? Buni o'tib to'xtatib. Yo'q, xo'p, moyka qilish mumkin emas joyda turibsiz. Oki, noqonuniy joyda qonunda belgilanmagan tartibda moyka qildiribsiz, to'g'rimi? Siz to'xtamasangiz, shu sizni mashinangiz yuvmaydi. Endi sizga ham gapiramiz, ularga ham nisbatan gapiramiz. Endi bitta misol, birinchi siz bilan gaplashyapmiz. To'g'ri kelmaydigan narsani qo'ysiz yoki? Nechinchi marta yuvdirishingiz bu yerda? Birinchi marta. Birinchi marta. Просто anaqada moykada o'chir ko'p ekan. Qarasho, yuvdiribsiz. Qodir aka, bo'lmasa yaxshi, siz birinchi marta yuvdiribsiz. Endi hamisha, hamma safar bo'ladi. Birinchi safarga sizga ogohlantirish beramiz. Boshqa bu holat qaytarilmasin. Xo'p. Mumkinmi sizdan intervyu olsak? Yo'q, olmayman. Nega? Och bilan to'xta, nima ishi bor? Ayting-da, nima sizni qiynayapti? Qanaqa muammoingiz bor? Azmoshu, sharoit yo'q. Bemal, o'zimdan o'zim chiqmayman-ku. Erim bolnisada kasal, nima qilishim kerak? O'zim ham o'zim xohishim bilan chiqmayman-ku. Mazam yo'q o'zim ham. Lombarddan uzugim olishim kerak. Magazinlarimga qarzim berishim kerak. Qarzga botib yuribman. Birinchi safar sodir etayotgani uchun biz sizga ogohlantirish xati beramiz. Boshqa bu holat qaytarilmasin. Bo'ldi, bo'ldi. Mumkinmasligini bilganim yo'q. Mehmon bo'lib kelganman. To'g'risi, vodiydan kelganman. Ko'rib turibman. Ha, vodiydan kelganman, mehmon bo'lib kelganman. Hozir shetga qo'yib, nima qilguncha qulplanib qoldi. Ushta kelguncha mayli artibni etib nima qilib qo'yaylik dedim. Shu yerda artibni etib turdi. Shu bo'lmasa sizga bir safarga ogohlantirish, boshqa bu holat qaytarilmaydi. Toza oqova suvdan noto'g'ri foydalanish bo'yicha chora tadbir qo'llashimiz mumkin. Sizga ogohlantirish sifatida bir safarga ogohlantirish, boshqa bu holatni qaytarmaysiz. Atrof muhitni ifloslantiramiz, toza oqova suvdan noto'g'ri foydalanamiz. Joningiz sog' bo'lsin. Navbahor. Navbahor opa, bu yerda mashina yuvasiz demak. Ha. Bir kunda nechta mashina yuvasiz? Endi 3-ta, 4-ta yuvishim mumkin. 3-ta, 4-ta. Bitta mashinada masalan nech pul? 10 ming, 12 ming. Atrof muhitni hozir ifloslayapsiz-da, mana bu yerdan suv olib, mana ko'ryapsiz, mana bu yerda turgan ko'piklari zararlantiradi atrof muhitni, bilasizmi? Ha, bilaman. O'sha taraf to'laymiz unga. Straf to'laysiz. Kimga to'laysiz? Cho'skov ikkitasi yozib beradi, o'bob to'laymiz. Kimga to'laysiz? Bankka? Bankka nech pul straf to'laysiz? 1000 manli, 223. Qachon jarima bo'lgansiz oxirgi marta? Yaqinda bo'ldi, 15 kun 20 kun. Kim jarima? Cho'skov, hammaga yozib. Cho'skov bilan bizning farqimiz bor-ku. Cho'skov o'zini faqola doirasi. Biz shahar ekologiya boshqarmasi, Chilonzor tumani inspeksiyasimiz. Chilonzor tumanidagi bo'lgan holatlarga javob beradigan shaxsmiz. Davlat xizmatidamiz. To'g'ri tushuning. Atrof muhitni noto'g'ri moyka qilish oqibatida noto'g'ri suvdan foydalanish oqibatida atrof muhitni ifloslantiramiz. Shu holat bo'yicha siz bilan gaplashib turibmiz. 72-modda bo'yicha siz chora tadbir qo'llashga haqimiz bor. O'ziga yarasha yana boshqa statyalarimiz bor chora tadbir qo'llashga. To'g'ri tushuning. Xo'p, bir safarga sizga ogohlantirish beriladi. Qaytib bu holat boshqa qaytarilmasin. Xo'p, rahmat. Hamma chiqyapti, bola-chaqa bor, boqish kerak. Endi odam yashash uchun odam kurashish kerak-da. Nima qilamiz? Endi birovdan yordam so'rab turmaymiz-ku.
Avtomoykalarga borib ko'rmadingiz? Yo, endi ayol kishimiz-ku, bizlarda olmaydi o'n joyga. Biz hech kim mana sovuq suvda to'qligimizda ishlamayapmiz-da. Nima maqsad deysan? O'zim? Yo, maqsad nima senga? Bu yerda yuvishdan. Yo, kimdir seni majburlab yuvdiradimi ko'chaga chiqarib? Yo'q. Chiqarmaydimi? Yo'q. O'zing yuvasanmi? O'zing maqsading nima bu yerda yuvishdan? Kiyim olaman. Umidjon nechinchi sinfda o'qiysiz? 8. 8-inchi sinfda o'qiysiz. Qaysi maktabda o'qiysiz? Qashqadaryoda. Qashqadaryoda. Hozir maktabga bormayapsiz, shuning uchun shu yerdasiz. Shuyoqqa kelganmiz. Shuyoqqa kelgan, ko'chib kelgansizlar. Yo'q. Ketamiz yaqin. Ketasiz. Bir kunda nechta mashina yuvasiz? Bilmadim, sanamayman. Sanamaysiz. Nech pul berishadi? Bitta mashinani nech pulga yuvasiz? 20 ming. 20 ming, ha? Sovuq emasmi hozir ertalabdan muzday suvga Sağ olun, nasıl ki? Azim Cöy'ün sırayla bulamayın, Tümay İnspeksiyonu başına o zaman tadbiri uygulamaydı, şakar obudan aşık koydular, buz olsun. Notor Cöy'de bilgilenmek için moyka koyuz. Toza oku, suyudan notor foydan aşık okuladı, ortası taşlanma taşlanma yaptı. Tam koyaya gitmekten bolan işleti bastınız az siz. Hastiyanı manşıydı, bana bollar yuvadı, yine kılmasak bize şeye tuhtu yapmışlar. Şunlar mı ben sizi? Özü, tanıştırsız, ilacı bilsin. Ben hem siz geldi, çoğra tadbiri kollayman dengence ölmüyor. Sam arkadan bize ismim Mihraç, kim akıp geliyor yani? Her dönem şöyle yudurasız. Yo, bana kiyge vakti, şu pastiyanı yudurasız. Kiyge vakti şöyle yudurasız, değil mi? Birinci kolat demez mi? Ha? Yo, bana pastiyanı bola turup anakul yaptık ya, şey tuhtadık hazır. Ya, birinci martı yudurasız mı? Birinci martı girişim, ha? Birinci martı. Boya giyetim agen kopar. Boya giyetim agen kopar. Ne bilmesek şimdi bana bola işlevi yok, bilmesem. Mümkün olmaz ki bu okava sudan faydalanış. Şimdi ama şuna kadar yol yaptık ya, şimdi to'xtadik tashiga bilmasak. Aka, bu misol holat bo'yicha sizga birinchi safarda ogohlantirish, siz toza oqqa suvdan noto'g'ri foydalanish natijasida ma'muriy huquqbuzar to'g'risida qonunning 72-chi moddasi talablari buzilyapti, aka. Shuning uchun aka, sizga birinchi safarga ogohlantirish, qayta shu holat sodir etilsa, o'ziga yarasha chora-tadbir qo'llaniladi. Toshkent shahar ekologiya atrof muhitni muhofaza qilish boshqarmasi tomonidan bugun kun Uchtepa hamda Chinonzor tumanlarida o'tkazilgan reyd jarayonlarida qonun buzish holatlari aniqlandi. Bu qonun buzish holatlari asosan belgilanmagan joyda suv toza oqqan suvdan noto'g'ri foydalanish bo'ldi. Haydovchilarning moyka qildirishlari, undan keyin mashinalarni tozalattirib, ularni yuvdirishlari, o'z avtomobillarini yuvdirishlari qonun buzish holatlariga misol bo'ldi. Bugungi holati bo'yicha mana Chilonzor tumanining Katta Xirmontepa ko'chasida turibmiz. Bu bitta ko'rib turganingizdek belgilanmagan joyda to'xtab turib, hamda bundan tashqari toza oqqan suvdan noto'g'ri foydalanish oqibatida o'z avto ulovlarini yuvdirishyapti. Bu bilan shop haydovchilarimiz shahar obodonlash qoidalarini o'zi bilib-bilmagan holatda qonunbuzish holatlarini sodir etishyapti. Bularga nisbatan hozir biz tushuntirishlarni olib borib, har biri bilan gaplashib, o'ziga yarasha chora-tadbirlarni hamda majburiy ko'rsatmalarni, tegishli ogohlantirishlarni berib o'tdik. Shahrimiz haydovchilaridan so'rab qolardik, shahar obodonlanish qoidalariga, hamda qonun qoidalariga rioya etib, o'z avtomobillarini tegishli mumkin bo'lgan avto yuvish shoxobchalarida yuvdirishini, belgilanmagan joyda toza oqqan suvdan noto'g'ri foydalanmaslikka, haydovchi o'z avto ulovidan boshqa maishiy chiqindi va hamda boshqa narsa, boshqa chiqindilarni belgilanmagan joyga tashib ketmasliklarini iltimos qilib so'rab qolardik.